Biza Tommy bilan birgalikda turk seriallarini ko'rishni вообще sevaman. Man aniq bilaman, sizlarni oranglarda ham turk seriallarini ko'rishni sevadiganlar juda ham ko'p. Shuning uchun sizlarga hozir вообще sahifani bo'lishaman. Ketdi. Tommy! Tommy! Jim tur, video olaman. O'zi aslida biza Tommy bilan turkcha seriallarni aynan mana shu sahifa orqali sevib tomosha qilishni o'rgandik. Ular seriallarni eng qiziq, eng kutilmagan spoilerlarini Reelsga qisqa qilib joylaydilar va o'sha postni ko'rgandan keyin shu serial shunaqa ko'rgim kelib qoladi. To'g'rimi? Ana, to'g'ri. Muxlisa Deniz faqatgina seriallar bilan cheklanmaganlar. Ular jurnalist va PR menejer, ya'ni sifatli va mazmunli kontentlarni tayyorlashni zo'r biladilar. Sayohatlar, yangi joylar va foydali tavsiyalarni o'z sahifalarida juda ham samimiy tarzda ulashadilar. To'g'rimi, Tommy? Tommy! Tommy, qorni och. Sizlar ham Muxlisa Denizga obuna bo'linglar. Keyin rahmat.